Aka. Nima bo'lyapti aka? Ona sizga hamma joyi nima qilay? Bular menga tinchlik bermayapti bu mentlari. Kim tinchlik beradi? U taq qilmanga. Kimni tinchlik beradi? Sizlar bilan uchastka olmay, kun bermayapti. Nima sababdan? Nima qilyapti? Nima sababdan menga kun bermayapti bular? O'zingizni o'ldirma, o'zingizni bosing. Nima qilasan? Bu nima degan gap bu? Nima bo'lyapti? Nima degan gap bu? Bo'ldi, o'zingizni o'ldirib qo'yasiz. O'zingizni o'ldirasiz. Tinchlik bormayapti. O'zingizni o'ldirasiz aka, bo'ldi. Tamam. Nima qilyapsiz? Nima bo'lyapti? Nima? Kim ismi? Ismi kim zandachanikdi? Kim? Kim nachanik? Kim ismi? Zandachanik kim? Kim nachanik ismi? Ona sizga tinchlik bormayapti, qamalib kelgan deb tiqsa, onangni ko'taga sikayt tiqsa, biz qamalib kelgan. Mana Muzrabotda ahvoli mana ichki ishlarni mana Muzrabotda ahvoli mana. Mana. Muzrabotda ahvoli. Mana Muzrabotda ahvoli. Yaqinlashma, iltimos. Mana Muzrabotda ahvoli. Natur yaqinlashma, iltimos. Chaqiring nachanik bilsan, mana men mana nachanik bilsa bilan gaplashaman. Yo'q, men bormayman. Mana shu yerga ketsin. Aka, meni kelib qaytarsangiz, siz kameraga olib o'tiribman. Bo'ldi. Tamam.